Assalomu alaykum do'stlar, ingliz tili onlayn kanaliga xush kelibsiz. Siz bilan Shahzod Jumayev odatdagidek. Bugun kanalimizda o'tadigan mavzuyimiz bor. Ingliz tilida eng ko'p takrorlanadigan 100 ta so'zlarni internetdan oldim. Hozir menga noutbukimda bor. Menga. Mana shu so'zlarni bir 4 ta 5 tasini o'tamiz. Xo'p. Bu so'zlarni men sizga tashlab beraman. Pastda videoning ostida ham qoldiraman va qolaversa shu so'zlarni Telegram grupamizga o'tib, so'rasangiz tashlab beramiz. Shunaqa, xo'p, boshlaymiz unda. Ingliz tilida eng ko'p takrorlanadigan 100 ta so'zdan, xo'p, buguncha bugungi videoda 4 dona, 5 donasini o'tamiz siz bilan. Xo'p, unda ketdik. Birinchi so'zimiz time. Birinchi so'zimiz time. Time degani vaqt degani. Misol gap tuzadigan bo'lsa, soat necha bo'ldi? What time is it? What time is it? What time is it? Soat necha bo'ldi degani. Keyingi so'zimiz find. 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 Find degani topmoq degani. Topmoq. Misol keltirsak, did you find him? Did you find him? Did you find him? Siz uni topdingizmi? Degani tarjimasi. Keyingi so'zimiz look. Look degani qaramoq, qidirmoq desa ham bo'ladi. Look for degani, look for degani qidirmoq ekan. Look esa qaramoq. I am looking. I am looking. I am looking. Men qarayapman degani. Men qarayapman. Endi qisqartirma shakli ham bor. I'm looking. I'm looking. I'm looking degan variantda. Yaxshi. Keyingi so'zimiz now. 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 Now degani hozir degani. Misol keltirsak, siz uni hozir topdingizmi yo'qmi desa, o'shanda did you find him now? Did you find him now? Did you find him now? Siz uni hozir topdingizmi? Yoki keyin gapimizga ham qo'llasak bo'ladi. Are you looking now? Are you looking now? Hozir siz qarayapsizmi? Are you looking now? Okay? Mana shu so'zlar edi. Bugungi o'rganadigan so'zlarimiz. O'ylaymanki osongina yodlab oldingiz. Agar yodlolmagan bo'lsangiz, hammasi joyida videoni qayta ko'ring va daftar uchiga olib kelib yozib oling, o'zingizga qulay bo'ladi. Keyin hozir uyga vazifa beramiz. Hozir mana shu yerda aytib o'tdikki, siz uni hozir topdingizmi degan gapni aytdik, birinchi gapimiz. Ikkinchi gapimiz esa siz hozir qarayapsizmi degan ikkita gapimizni aytdik. O'zbek tilidagi mana shu ikkita gapimizni uyga vazifa qilib beramiz. Uyga vazifa shundan iborat, siz kommentda qoldirishingiz kerak. Men o'zim borib tekshiraman. Okay? Kelishdik-a? Yaxshi, zo'r. Qolgan so'zlarimiz, ya'ni 96 ta tez foydalanadigan so'zlarimiz kompyuterimizda turibdi, manaki. Telegramdan grupamizga kiring, grupamizdan so'rasangiz tashlab beramiz yoki mana shu video ostidan ham qoldiramiz. Bitta linkga bossangiz, o'sha o'tkazadi shu 100 ta eng ko'p foydalanadigan so'zlarimizga. Yaxshi. O'ylaymanki, bugungi videomizdan ilm oldingiz. Agar ilm olgan bo'lsangiz, yana bitta sizga taklifim bor edi. Mana shu ingliz tilini elementary 0 dan boshlab o'rgatadigan kursimiz ham bor. Telegramdan o'tamiz. Shaxsan men o'zim darslikda tashlayman, uyga vazifalar beraman, haftada 3 marta bo'ladi. Dars vaqti sizni vaqtingizga qarab belgilanadi. Agar sizga ma'qul bo'lsa, men Shahzod Jumayevni o'zidan o'rganishni xohlayman desangiz, marhamat, mana sizga yaxshi imkoniyat. Foydalanasiz degan umiddaman. Hammani taklif qilaman. Kiringlar Telegramdan lichkada shaxsan mendan ingliz tilini o'rganishni xohlasangiz, hammani taklif qilaman. Xursand bo'laman ilm ulashganim uchun. Siz bilan Shahzod Jumayev bo'ldi. Keyingi video darsingizda ko'rishguncha, xayr.